Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Demak, bugun siz bilan gemopoietik tizim va limfaretikulyar sistema, ya'ni qon biokimyosining ikkinchi qismi, limfaretikulyar sistema va immun tizimi biokimyosi haqida gaplashib o'tamiz. Demak, birinchi siz bilan limfaretikulyar tizim biokimyosi haqida gaplashib o'tsak, limfaretikulyar tizim deganda biz buni sinonimi hozir limfaretikulyar sistema termini alohida ishlatilmaydi. Hozirgi kunda, demak, bu sistemani biz mononukleyar fagositar sistema deb ishlatamiz. Sabab bu tizimning eng asosiy komponenti bu makrofag hujayralari hisoblanadi. Makrofag hujayralari. Makrofag hujayralari, demak, mononukleyar fagositar, ya'ni limfaretikulyar sistemaning asosiy hujayralari hisoblanib, demak, bular to'qimalarda joylashadi. To'qimalarda rezident, ya'ni o'troq hujayralar deb nomlanadi. To'qimalarda. Ve to'qimalarda joylashgan makrofaglarni biz to'qima makrofaglari deb nomlashimiz mumkin. O'zi makrofaglar, demak, qizil suyak iligida o'zak hujayralaridan rivojlana boshlaydi va o'zak hujayralarini turli xil rivojlanishga kechib monositlarga aylanadi. Monosit. Monositlar esa, demak, qonga chiqariladi va to'qimalarga borgandan keyin to'qima makrofaglarni hosil qiladi. Bu, demak, makrofaglarni rivojlanishi hisoblanadi. Makrofaglar to'qimalarda to'qima makrofaglarni hosil qiladi. Masalan, jigarda jigarda Cooper hujayralari deb nomlangan makrofaglar jigar to'qimasining makrofagi hisoblanadi. Terida Langerhans hujayralari deb nomlangan makrofaglar mavjud. Demak, Langerhans hujayralari. Bu teri makrofaglarini hosil qiladi. Undan tashqari miyada mikroglia hujayralari ham, o'pkadagi chang hujayralari ham, demak, makrofaglar. Demak, ular monosit bo'lib to'qimaga bordi, qaysi to'qimaga va to'qimaning xususiy makrofaglarini hosil qildi. Va makrofaglarning vazifasi nimadan iborat degan savol tug'iladi. Makrofaglarning vazifasi, demak, quyidagilardan iborat. Birinchidan, makrofaglar organizmga tushgan istalgan bir bakteriya, ya'ni infeksiya bilan qarshi kurashadi va infeksiyani fagositoz qiladi, ya'ni yutib yuboradi va hazmlaydi. Fagositoz. Bu narsani biz hujayraviy immunitet, ya'ni mikrobga qarshi bizning makrofag deb nomlangan hujayramiz kurashdi. Ya'ni bizda hujayra kurashganligi uchun biz buni hujayraviy immunitet deb nomlaymiz. Hujayraviy immunitet. Keyin makrofaglar fagositoz qilishdan tashqari bakteriyalarga qarshi kurashish uchun T va B limfositlarni aktivlashtiruvchi biologik aktiv moddalarni hosil qiladi. T va B limfositlar. Agarda T va B limfositlarni aktivligi oshsa, masalan, B limfositlar aktivligi oshgan paytda turli xil allergik reaksiyalar, o'tkir va surunkali allergik reaksiyalar rivojlanishi mumkin. T limfositlarni aktivligi oshgan paytda esa T limfositlarni aynan T killer degan tur aktivlashib, T killer hujayralar tomonidan, demak, apoptozni stimullovchi fast ligand deb nomlangan modda ishlab chiqariladi va fast ligand bizda mikrob hujayrasidagi fast retseptorlar orqali mikrob hujayrasidagi, demak, fast retseptorlarni qo'zg'atadi va bizda mikrobda apoptoz stimullanadi. Apoptoz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda mikrob o'lishiga aynan fast ligand, ya'ni qaysidir biologik aktiv modda sabab bo'lmoqda va biz buni hujayra emas, modda mikrobni o'ldirganligi uchun biz buni gumoral immunitet deb nomlashimiz mumkin. Gumoral immunitet. Xo'p. Demak, bu mononukleyar fagositar sistemaning makrofaglarning asosiy funksiyasi. Undan tashqari makrofaglar, demak, muddati tugagan turli xil hujayralar va eritrositlarni. Eritrositlar bilamizki 80-120 kun yashaydi va ana shu muddati tugagan eritrositlar, ya'ni qari eritrositlar jigar taloqqa keladi. Jigar, taloq yoki suyak iligidagi aynan makrofaglar hisobiga parchalanib ketadi eritrositlar va keyinchalik, demak, yangi eritrositlar hosil bo'lishi mumkin. Xo'p, endi bu limfaretikulyar tizim biokimyosining asosiy qismlari edi. Endi ko'rib o'tishimiz kerak immun tizimi biokimyosini. Immun tizimi biokimyosi. Immun tizimi biokimyosida biz ko'rib o'tishimiz kerak immunitet, fagositoz va yallig'lanish jarayonlari haqida ko'rib o'tishimiz kerak. Demak, immunitet bu nima? Immunitet bu, demak, istalgan organizmga tushgan infeksiyaga qarshi odam organizmini umumiy organizm hujayralarini kurashishi hisoblanadi immunitet. Va biz immunitetni asosiy ikkita turga bo'lib olishimiz mumkin. Tug'ma immunitet, tug'ma va orttirilgan immunitet, orttirilgan. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, tug'ma immunitet bu nima? Tug'ma immunitet istalgan bakteriyani hujayrasining membranasida joylashgan antigenlar mavjud. Ya'ni bilamizki, organizmga tashqi muhitdan tushuvchi istalgan infeksiyada o'ziga xos antigen bo'ladi. Ana shu antigenlarni tanlamasdan turib ta'sir ko'rsata oladi tug'ma immunitet. Bu qanday amalga oshishini, demak, fagositoz mavzusida ko'rib o'tamiz. Demak,
Bu bakteriyalarning hammasida mavjud bo'lgan o'zaro o'xshash antigenlarni tanib, shu antigenlarga nisbatan nonspetsifik kurashish. Ya'ni bakteriya bo'ldimi, mikroorganizm bo'ldimi, mikrob bo'ldimi, tamom. Unga qarshi kurashadi bu sistema. Ortilgan immunitet esa aynan tegishli bakteriyalarga tanlab ta'sir ko'rsatadi, ya'ni spetsifik immunitetni ta'minlab beradi, spetsifik. Bu immunitet spetsifik, ya'ni ortilgan immunitet to'lgandan keyin rivojlanadi. Organizmga tushayotgan bakteriyaga nisbatan aynan kerakli antitelalar, ya'ni bakteriyaga qarshi kurashuvchi mexanizmlar ishga tushadi. Bu demak, spetsifik immunitet deb nomlanadi. Endi bizda fagositoz bu tug'ma immunitet tizimini ishlash mexanizmi hisoblanadi. Bu qanday amalga oshadi degan savol tug'ilishi mumkin. Biz fagositoz deganda mikrob hujayralarining bizning fagositlovchi hujayralarimiz tomonidan yutib yuborilishi va hazmlab parchalanishi hisoblanadi. Endi fagositozni amalga oshirish uchun bizda ikki xil hujayralar mavjud. Demak, makrofaglar. Makrofaglar demak to'qimalarda joylashadi. Yuqorida ko'rib o'tdik, to'qima makrofaglari holatda joylashadi va neytrofillar. Neytrofillar bu qonda kichik o'lchamlarga ega bo'lgan qon shaklli elementlari, ya'ni mikrofaglar hisoblanadi. Demak, bu neytrofillar bakteriyalarni fagositoz qilish xususiyatiga ega. Endi bular qanday qilib bakteriyani fagositoz qiladi degan savol tug'ilishi mumkin. Masalan, mana bu yerda bakteriya hujayrasi bor deb qabul qilsak, ana shu bakteriya hujayrasining sirtida o'ziga xos antigenlar mavjud. O'ziga xos antigenlar. Ana shu antigen, ya'ni oqsillarni aynan bizda dastlab qonda aylanib yuruvchi immunoglobulinlar tanib oladi. Immunoglobulin. Aynan immunoglobulinning G degan turi mavjud. IG degani demak immunoglobulin. Ana shu immunoglobulinning tuzilishiga qaraydigan bo'lsak, immunoglobulinda ikkita mintaqa farqlanadi. İkkita mintaqa. Mana bu yuqorida turgan qism mana bu qism. Demak, aynan bakteriyalarning antigeniga yopisha oladigan, ya'ni istalgan antigenga birika oladigan Fab mintaqasi deyiladi. Fab. Keyin mana bu pastda turgan qismi immunoglobulinning. Bu immunoglobulinning asosini hosil qiluvchi FC mintaqasi deyiladi. Va organizmga mikrob tushgan paytda mikrobga demak immunoglobulinlar antigenlarga birikib oladi va mana bu ko'rinishda immunoglobulin bakteriya antigeniga birikadi. Mana ko'rib turganingizdek, mana antigen, ana shu antigenga immunoglobulinning demak yuqoridagi Fab mintaqasi birikadi va orqa qismda FC mintaqasi ochiqligicha qoladi. Demak, mana Fab mintaqasi yuqorida, mana pastda FC mintaqasi mana orqada. Shu turishda qoladi. Keyinchalik demak, ana shu immunoglobulinning ko'p immunoglobulin bilan qoplangan bakteriyalarning ko'pchiligini immunoglobulinning FC qismiga yana qo'shimcha ravishda mana bu qismiga demak. Ana shu FC qismiga qo'shimcha ravishda C3B deb nomlangan komplement oqsili, ya'ni to'ldiruvchi oqsillar kelib birga, demak C3B. C3B oqsillari yallig'lanish paytida aynan organizm infeksiya bilan zararlangan paytda jigardan ishlab chiqariladi. Xo'p, demak ana shu C3B oqsili kelib biriksa, endi bakteriya demak makrofag yoki neytrofillar tomonidan to'liq tanila oladigan shaklga o'tgan hisoblanadi. Mana bakteriya. Bakteriyaning sirtini bir qancha immunoglobulinlar va C3B oqsillari qoplab oladi va biz bu narsani apsaninlar deb nomlaymiz. Ya'ni immunoglobulin G va C3B'ni apsaninlar deb nomlaymiz. Apsanin. Va neytrofil makrofaglarni, demak, hujayra membranasida mana masalan mana buni neytrofil deb oladigan bo'lsak, buni membranasida aynan ana shu apsaninlarni tanuvchi aksonik retseptorlar mavjud. Masalan, C3B retseptorlari, C3B retseptorlari, ya'ni C3B komplement oqsilini tanuvchi retseptorlar. Bakteriya demak C3B bilan qoplansa, uni neytrofil bemalol fagositoz qilishi mumkin. Undan tashqari bakteriyani neytrofilni sirtida immunoglobulinning mana bu FC mintaqasini o'zini ham taniydigan retseptorlar mavjud, ya'ni FC retseptorlari. FC R deb ketaman, C3B R deb ketaman. Ya'ni C3B na retseptorlari, FC na retseptorlari. Xullas, ana shu immunoglobulin yoki C3B komplement oqsili bilan qoplangan bakteriyalarni endi neytrofillar demak fagositoz qilishi mumkin. Mana bu fraksiya shaklida demak o'ziga o'zlashtirishi mumkin. Bu demak fagositozning asosiy molekulyar mexanizmi hisoblanadi. Bundan tashqari neytrofillarda ana shu mexanizm bo'yicha kelsa, makrofaglar. Makrofaglarda yana bitta bu ikkita retseptordan tashqari makrofaglarda bakteriyalarning ko'pchiligida uchrovchi mannoza deb nomlangan uglevodlarni tanuvchi mannoza retseptorlari ham mavjud. Mannoza retseptorlari. Mannoza R deb aytaman, mannoza retseptori. Va u bakteriyalarning sirtida joylashgan o'ziga xos uglevod mannozani taniydi. Demak, mannoza. Ana shu orqali ham demak makrofaglar bakteriyani fagositoz qilishi mumkin. Mannoza orqali demak fagositoz qilinish bu apsonik bo'lmagan tizim hisoblanadi.
Ya'ni mannoza opsonik emas. SVCP yoki FSG o'xshab, immunoglobinga o'xshab, shuning uchun opsonik emas mexanizm hisoblanadi bu. Mannoza orqali, demak, fagozlash qilish va endi bakteriya, ya'ni mikrob hujayrasini pufak ko'rinishida netrofil yoki makrofagga kirgandan keyin ikki xil yo'l bilan hazmlanib ketadi bu. Birinchidan hammasi birinchi navbatda ana shu pufakka o'ralib kirgan mikrob hujayra aynan mikrofag yoki makrofag, ya'ni netrofil makrofaglarni ichida joylashgan lizosoma bilan qo'shiladi birinchi navbatda. Lizosoma bilan qo'shilgandan keyin bu fagolizosomani hosil qiladi. Lizosomani ichida bilamiz 40 ga yaqin gidrolitik fermentlar mavjud. Demak, bu fermentlar bemalol bakteriyani parchalash uchun yetarli kuchga ega. Lekin demak, hazmlanish bu yerda ikki xil mexanizm bo'yicha kechadi. Birinchisi kislorodga bog'liq shaklda aynan ana shu fagolizosomani ichida lizosomal fermentlardan mieloperoksidaza deb nomlangan ferment, demak gipoxlorit kislotani hosil qiladi, gipoxlorit kislotani, va undan tashqari ana shu fagolizosomani ichida vodorod peroksid yuqori miqdorda hosil bo'ladi va vodorod peroksiddan ham gipoxlorit kislotadan ham demak bizda atomar kislorod ajralib chiqadi. Atomar kislorod juda ham aktiv bo'lganligi uchun mana bu fagolizosoma ichida turgan mikrobni juda ham kuchli ta'sir ko'rsatadi va oksidlab mikrob hujayrasini yemirib tashlashi mumkin. Bu kislorodga bog'liq hazmlanish. Keyin ikkinchisi fermentativ hazmlanish hisoblanadi. Fermentativ. Masalan, yuqorida aytgan lizosomal gidrolitik fermentlar, ulardan masalan defensin deb nomlangan turi bor, defensin. Defensin deb nomlangan fermentlar demak bakteriyadagi metabolizmni to'xtatib qo'yish xususiyatiga ega. Bundan tashqari lizatsin. Lizatsin bu bakteriya membranasini yemirish xususiyatiga ega bo'lgan ferment hisoblanadi. Bundan tashqari katalaza, kollagenaza, elastaza deb nomlangan bakteriyani oksidlarni parchalovchi turli xil fermentlar demak bakteriyani to'liq yemirilishiga va parchalanib odam uchun zararsiz holatga kelishiga sabab bo'ladi. Bu demak fagosozning asosiy molekulyar mexanizmlari hisoblanadi. Endi ko'rib o'tishimiz kerak, demak yallig'lanish nima ekanini ko'rib o'tishimiz kerak. Xo'p, endi bilamizki, butun odam organizmi misolida ko'radigan bo'lsak, mana odamni taxminini chizaman. Odam organizmi misolida ko'radigan bo'lsak, bakteriya to'g'ridan to'g'ri odam organizmiga to'qimalarga tushib bilmaydi. Sabab bizda qoplovch to'qima, ya'ni teri mavjud. Teri bakteriyadan himoya qilib turadi birinchidan. Ikkinchidan, oshqozon ichak trakti orqali qaysidir moddalar kir yoki bakteriyalar kirayotgan paytda oshqozon ichakning devoridagi hujayralar, ya'ni enterotsitlar, xullas qoplovchi hujayralar bakteriyalar uchun birinchi to'siq vazifasini bajaradi. Ba'zi holatlarda bakteriyalar mana shu to'siqlardan o'tib, demak, to'qimalargacha yetib kelishi mumkin va to'qimaga bakteriya yetib kelgan paytda yallig'lanish reaksiyalari hosil bo'ladi. Demak, masalan, mana bu yerda qon tomirni mana endoteliy hujayralari mana bu yerda qon tomirni davomidagi turli xil to'qimalar. Masalan, organizmga qandaydir ta'sir shikast yetkazganda, masalan, mikroblar kirishiga qulay sharoit yaratiladi. Boringki igna yoki qandaydir tikan kirdi deylik. Masalan, tikan kirdi ana shu teri orqali va ana shu terining yonidagi qon tomirlargacha bordi bu protsess. Bu paytda, demak, atrof muhit bilan chegara ancha buziladi va shu yerga mikroblar kiradi. Kelgan mikroblar demak birinchi navbatda ana shu joyda joylashgan to'qima hujayralarini yemiradi, shikastlaydi. Demak birinchi bosqichda demak ana shu kelgan mikroblar to'qima hujayralarini shikastlaydi va biz bu to'qima hujayrasining shikastlanishini alteratsiya deb nomlaymiz. Alteratsiya. Endi shikastlangan hujayralar, ya'ni alteratsiya hisobiga shikastlangan hujayralar o'zidan turli xil qoldiq moddalarni chiqaradi. Undan tashqari ana shu shikastlangan hujayralarga javoban to'qimalarda joylashgan makrofaglar stimullanadi. Makrofaglar stimullangandan keyin ana shu parchalanayotgan hujayralardan ajralib chiqqan moddalar makrofaglarni aktivlaydi va makrofaglardan yallig'lanish mediatorlari ajralishni boshlaydi. Bu yallig'lanish mediatorlari makrofagdan turli xil interferon. Undan tashqari shu to'qimalarda hosil bo'luvchi trombaksan, leykotrien, trien va undan tashqari prostaglandin PG deb ketaman.
Bundan taşqarı toqmalarda semiz hujayralar uchun gistamin, gistamin, bradikinin, kalikrenkinin sistemasının mahsuloti bradikinin. Xullas ana shunga o'xshash yallig'lanish mediatorlari ajralib chiqishni boshlaydi va ana shu yallig'lanish mediatorlarini ajralib chiqishi, masalan, interleukinlarni ajralib chiqishi bu joyga qo'shimcha yana boshqa makrofaglarni jalb qiladi. To'qmani o'zida turgan makrofaglarni. Va aynan interleukindan yana bitta yana boshqa interleukinlar qon tomirini ichida yurgan neytrofillarni demak yallig'lanish o'chog'iga jalb qiladi. Bunga asosiy sabab interleukinlar hisobiga birinchi navbatda interleukinlar va keyingi bosqichlar hisobiga bir nechta bosqichda to'qmada bazofil, ya'ni semiz hujayralar aktivlashadi. Demak, semiz hujayralar aktivlashgandan keyin semiz hujayralardan gistamin deb nomlangan yallig'lanish mediator ishlab chiqariladi, gistamin. Gistamin esa tomir devori ostida bilan silliq mushaklar bo'ladi. Ana shu silliq mushaklarni bo'shashtiradi. Natijada mana shu joyda turgan, masalan, shu joyni kattalashtirib oladigan bo'lsak, ana shu joyda turgan endoteliy hujayralarning orasi ochiladi. Sabab buni ostidagi silliq mushak hujayralari demak bo'shashdi, silliq mushak hujayralari. Demak, endoteliy ochilgandan keyin mana endoteliy orasidagi nisbat ochilgandan keyin bu yerdan neytrofillar persorpsiya orqali undan tashqari qonning turli xil tarkibiy qismlari, qon plazmasi, ba'zan eritrositlar ham o'tishi mumkin. Eritrosit va ana shu tarkibiy qismlar aynan gistamin hisobiga qon tomir kengayganda qon tomirining ostiga, ya'ni to'qimalarga o'tib ketadi. Bu paytda neytrofillar, demak, immun ana shu yerda joylashgan infeksiyaga qarshi kurashadi, makrofaglar ham kurashadi va qon plazmasining shu yerga chiqqan elementlari ana shu to'qimani shishishiga sabab bo'ladi. Va undan tashqari agarda eritrositlar ham o'tsa, ko'p miqdorda bu qizarishga sabab bo'ladi yallig'langan joyda. Bundan tashqari bradikinin deb nomlangan ajraluvchi mediator ana shu joyda og'riq retseptorlarining stimullanishiga va og'riqning kuchayishiga ham olib keladi. Aynan shish hisobiga og'riq. Demak, yallig'lanishda quyidagicha jarayonlar kechar ekan. Alteratsiya, keyin mana bu tomir devorini kengayib, shakl elementlari, neytrofillar, plazma elementlarining to'qima ostiga o'tishini biz ikkinchi bosqich, ya'ni eksudatsiya deb nomlaymiz. Eksudatsiya. Va keyinchalik yallig'langan joyda immun hujayralari keladi va ana shu yallig'lanishga sabab bo'lgan patogen mikroblar bilan qarshi kurashadi va uni yo'qotishgacha borishi mumkin. Lekin shikastlangan to'qmalar shikastlanganligicha qoladi. Shuning uchun 3-chi bosqichda ana shu ajralib chiqqan yallig'lanish mediatorlari, masalan, interleukinlar hisobiga ana shu to'qmalarda joylashgan fibroblastlar aktivlashadi. Fibroblast. Demak, fibroblast. Fibroblastlar aktivlashgan paytda fibroblastlardan biriktiruvchi to'qima o'sishi kuchayadi. Demak, biriktiruvchi to'qimani miqdori oshadi va mana bu yerdagi, demak, masalan, igna kirgan joydagi shikastlangan hujayralarning o'rnini biriktiruvchi to'qima egallab oladi. Biriktiruvchi to'qima bilamizki, tolalardan iborat. Dag'al tolalardan. Demak, shuning uchun ham 3-chi bosqich bu proliferatsiya deyiladi, ya'ni hujayralarning bo'linishi, oshishi hisoblanadi. Proliferatsiya. Demak, liferatsiya. Proliferatsiya bosqichida, demak, yallig'langan, ya'ni shikastlangan joyga biriktiruvchi to'qima o'sib kiradi va chandiq hosil bo'ladi. Demak, mana bu joy bizda chandiq hisoblanadi. Chandiq. Demak, bu yallig'lanishning asosiy mexanizmlari hisoblanadi va biz yallig'lanish kasalliklarini ITIS nomini qo'shish, ITIS predlogini qo'shish bilan yaratishimiz mumkin. Masalan, enterit. Enter bu ichak, ITIS yallig'lanish. ITIS deb lotinchada yozamiz, o'zimizning nom o'zbek tilida esa enterit deb ketaveramiz. Enteritis emas. Demak, bu ichakning yallig'lanishi. Yoki uretrit, sidik yo'llarining yallig'lanishi, uretrit. Va hokazo. Xullas, bu yallig'lanishning asosiy mexanizmlari hisoblanadi. Aslida yallig'lanish hozirgi aytganlarimdan juda ham murakkab mexanizmlar bo'yicha amalga oshadi, lekin bu narsani patologiya kurslarida alohida ko'rib o'tamiz. Xo'p, endi keyingi ko'rib o'tishimiz kerak bo'lgan narsa bu limfa sistemasi hisoblanadi. Xo'p, endi limfa sistemasi haqida gaplashsak, limfa sistemasi bu
limfa suyuqluğunu hasıl qıladigan sistema hesablanır. Aniqrağı qon tomirdan hasıl boluvchi qonni drenaj qiluvchi sistema. Bu limfa sistemasi öz tarkibiga 3 ta qismni oladi. Limfa tomirlari, keyin limfa tugunlari, va uchinchisi limfatik a'zolar hisoblanadi. Limfatik a'zolar. Endi limfa tomirlari bu to'qimalardan boshlanadi. Masalan, qaysidir to'qima turgan bo'lsa, mana qon tomir, qon tomirdan filtratsiya hisobiga o'tgan oziq moddalar yoki mahsulotlarning ma'lum qismi ana shu to'qimada joylashgan hujayralarga saqlanadi. Ma'lum qismdagi to'qimadan o'tgan plazma yoki turli xil suyuqliklar yoki moddalar limfaga suriladi. Ya'ni limfa tomirlari to'qimadan boshlanadi. To'qimadan boshlangan limfa tomirlari keyinchalik limfa sistemasi asosida turli xil tomirlar jamlanadi va limfa tomirlari limfa yo'llariga aylanadi. Limfa yo'llari esa keyinchalik oxiri borib, demak, umrov osti venasiga quyiladi. Ya'ni vena qon tomiriga quyiladi limfa, umrov osti venasi. Ko'rib turganingizdek, limfa sistemasi bu ochiq sistema mana. Ochiq sistema. Qon tomir qon aylanish sistemasi esa yopiq sistema. Xo'p, endi limfa tugunlari nima? Limfa tugunlari ana shu limfa tomirlari yo'nalayotgan joyda joylashgan bu parenximatoz a'zolar hisoblanadi. Parenximatoz a'zo. Parenximatoz to'qima hisoblanadi. Ana shu limfa tugunlarini, ya'ni noduslarni ichida nodus. Limfositlar yuqori darajada saqlanadi va yetiladi limfositlar. Masalan, T B limfositlar. Shuni hisobiga, masalan, qon tomiri orqali ba'zi bir mikroblar kelgan bo'lsa, ana shu mikroblar limfa sistemasiga o'tadi va limfa sistemasida mikroblar ana shu limfositlar hisobiga filtrlanadi va bu infeksiyalarni yo'qotish uchun juda ham muhim ahamiyatga ega. Infeksiyalarni yo'qotish. Ko'rib turganingizdek, limfa sistemasi immun tizimining bir qismi ekan, qonni infeksiyalardan tozalash vazifasini bajarar ekan. Bundan tashqari limfa sistemasining yana bitta vazifasi o'lchami yirik moddalar asosan limfaga suriladi. Masalan, lipidlarni xilomikronlar degan ko'rinishi mavjud. Buni lipidlarni mana shuda ko'rishingiz mumkin. Xilomikronlar o'lchami katta bo'lgani uchun qonga emas, limfaga suriladi va limfa orqali turli xil to'qimalarga tarqaladi. Aynan ichak misolida ko'radigan bo'lsak. Endi limfatik a'zolar nima? Limfatik a'zolar bular o'zida limfositlar yig'ilishini ta'minlovchi turli xil a'zolar hisoblanadi. Masalan, taloq Timus, ya'ni Aedes aegypti. Bundan tashqari bizda bodom suvi aegypti. Demak, limfatik a'zolarga kiradi va bular ana shu a'zolarda limfositlar, T va limfositlarning yetilishi jadal kechadi. Bugun e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.